خب نما سوالیز بار فرد نظر از بویچه که بلشمز بولادم فرد نظر از بویچه یعنی ایدیب کمپلیکس بار یعنی ایدیب کمپلیکس بو نمیده ایدیب کمپلیکس بو اتانه بولانه اتاگه بولیان رقیب صفتده کورشه ایدیب کمپلیکس اغل بولارده ایدیب کمپلیکس کچون شکلانده Qachon ki ota onanın munosabati bir-biriga bo'lgan munosabati yaxshi bo'lsa-yu, ammo bolaning munosabati kak onaga nisbatan bo'ladi-yu, masalan, onaga nisbatan muhabbati bor, lekin ota bilan munosabati yaxshi emas. Ota kerakligicha e'tiborni o'g'liga bermasa agar, bolada edip kompleksi bo'ladi. Ya'ni otani nima qiladi? Hukmron sifatida, hokimiyat sifatida ko'radi, hukmdor sifatida ko'radi. Va bu esa bolaga yoqmaydi. Nima uchun? Mana butun e'tiborim nima uchun ayam butun e'tibor otasida deb biladi. Yoki tasavvur qiling, oilada qiz bola bor. Qiz bola onasi bilan munosabati yaxshi emas, otasi bilan munosabati juda ham zo'r. Shunda qiz bolada edip kompleksi bo'ladi. Bu edip kompleksi muhabbati kimga nisbatan bo'ladi? Otaga nisbatan bo'ladi. Qiz bolada otaga nisbatan muhabbati bo'ladi, onaga nisbatan munosabati yomon bo'ladi. Bolalarda edip kompleksi shakllanmasligi uchun nima qilish kerak bo'ladi? Ota ona bir-biri bilan munosabati yaxshi bo'lish kerak va farzandi bilan ham munosabati yaxshi bo'lish kerak. O'g'li bo'lsa agar, u otalar o'g'il bolaga yaxshiroq e'tibor berish kerak. Orada masofa bo'lish kerak emas. Bu yerda yana bitta qarash bor. Bu qayerdan kelib chiqadi aslida? Xo'p, incest degan bir tushuncha bor. Incest bu Freud nazariyasi bo'yicha qadimdan insonlar bir-biri bilan qarindosh urug'chilik munosabatlarini belgilashgan, ya'ni qarindoshlari bilan nikoh qurishgan. To'g'rimi? Va bunda keyin ular tushunishganki, ma'lum bir vaqtdan so'ng aynan ana shu qarindosh urug'chilik munosabatlari yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Ya'ni farzandlar tug'ilganda nogiron bo'lishi mumkin, aqliy jihatdan boshqa holat bo'lishi mumkin va bular tushunishadiki, begonalar bilan nikoh qursanglar yaxshi bo'ladi. Bola tug'ilgan vaqtda o'sha incest holati, qarindosh urug'chilik tug'ilganda tasavvur qiling, amakivachchasiga aytadiki, "Sani ana shu qiz bilan sani unashtirdik." Bolani barcha intestik mayillari kimga qaratiladi? Qizga qaratiladi. Qarindoshga. Qizda ham mayillari bunga qaratiladi va ota-ona obrasi ikkinchi darajali bo'ladi, misol uchun. Va intest qarindosh urug'chilik yo'l qo'yilmagandan keyin nikohlariga yo'l qo'yilmaganidan keyin bolalarda o'sha edip kompleks shakllanadi. Ya'ni bu mayillar o'g'il bolada bo'lsa onaga qaratiladi, qiz bola bo'lsa kimga qaratiladi? Otasiga qaratiladi. Mana edip kompleks. Va Freud nazariyasi bo'yicha yana shunaqa holat bo'ladi. Totemizm kelib chiqish tarixi bo'ladi. Ya'ni shunaqa holat bo'ladiki, bolalarda, o'g'il bolalarda mayilliklar otaga qaratiladi. Otaga qaratiladi mayillar. O'g'il bolalar ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng otani raqib sifatida ko'radi va qo'zg'olon ko'tarishadi. Va barcha o'g'il bolalar otalarini o'ldiradi. Otalarini o'ldirganidan keyin bu bolalar ulg'ayadi, katta bo'lganidan so'ng nima o'zlari qo'rqadi, shunaqa taqdirdan qo'rqadi. Ya'ni ular aytadiki, "Ha, men bizlar bilan ham xuddi shunaqa holat sodir bo'lmasligi uchun kelajakda bizni farzandlarimiz bizni o'ldirmasligi uchun biz nima qilamiz? O'lgan otalarimizni ilohiylashtiramiz." Ya'ni hozirgi bor bobolar, ya'ni bolalarni o'lgan bobolarini ular otalar ilohiylashtiradi o'rtada turgan. Tushunyapsizmi nima bo'lyapti? Nima uchun ilohiylashtiribdi buni? To'ppa-to'g'ri. O'zi bilan shu istoriya, shu tarix bo'lmasligi uchun ham ular nima qilar? Otalarini ko'taradi. Otalarini ilohiylashtiradi. Va vaqt o'tib, ya'ni ular qo'rqqanligi uchun ham otalarini ilohiylashtiradi. Va bunda o'lgan bobolarga nisbatan keyinchalik o'sha obraz bor, obraz o'lgan bobolarni ilohiylashtirdikki, ana shu obrazlar hayvonlarga ko'chadi, boshqa narsalarga ko'chadi. Va Freud nazariyasi bo'yicha totemizm aynan shundan kelib chiqqan bo'ladi. Mana sizga oddiy misol. Tushunarlimi? Xo'p, bu yerda siz bilishingiz kerak bo'lgan narsa nima? Siz tuzatishingiz kerak bo'lgan narsa nima? Sizni oldingizga mijoz kelayotgan vaqtida siz birinchi aniqlashingiz kerak, uni bolaligi qanaqa o'tgan. Ko'pchilik o'g'il bolalarda onaga nisbatan munosabati sababli uni ma'lum bir yoshga yetgandan keyin muammolar kelib chiqadi. Otaga bo'lgan munosabat sababli ma'lum bir yoshda muammolar kelib chiqadi. Masalan, tasavvur qiling, qiz bola onasi bilan otasi bilan munosabati yomon. Nima deb o'ylaysiz, turmush o'rtog'ini qabul qilish darajasi qay darajada bo'ladi? Bale. Otaga bo'lgan munosabati nafrat bo'lsa, turmush o'rtog'iga nisbatan muhabbati bo'lsa agar,
turmuş ortağının kichkina xatosi ham u uchun katta ko'rinadi. Ko'ryapsizmi? Lekin otasi bilan munosabati yaxshi bo'lgan qizlarni turmushga chiqqanidan so'ng turmush o'rtog'ini qilgan xatolarini ular nima qiladi? Kechiradi. Ko'z yumadi. Mana sizga oddiy misol. Bu yerda yana bir holat bor. Agarda qiz bolani bolaligi yomon o'tgan bo'lsa, u ma'lum bir yoshga yetib turib, o'z ustida ishlagan bo'lsa, o'zini qarashlarini, fikrlarini o'zgartirgan bo'lsa, nimanidir anglagan bo'lsa agar, natija juda chiroyli bo'ladi. Natija juda yaxshi bo'ladi. Sizlar yaxshiroq tushunishlaringiz uchun sizga bir misol keltiraman. Bir vrach keldi. Nevropatolog o'sha o'zining mansabi, o'zining obro'yi bor. Keldi, o'tirdi, aytdiki, "Mani farzandim bilan muammoim bor" dedi. Keyin men o'sha farzandini diagnostika qildim, 7 yoshli qizchasini. Shunda aytdimki, "Muammo aslida farzandingiz bilan emas, muammo aslida sizda bor" deb aytdim. "Qanaqasiga?" dedi. "Muammo menda yo'q, menda hammasi yaxshi. Mani farzandimda muammo bor." Keyin aytdim, "Siz kelishingiz kerak, siz bilan ishlashim kerak" deb aytdim. Va ma'lum bir vaqt o'tdi, bu ayol keldi. Endi boshda kimgadir bu gapni aytsangiz noto'g'ri tushunadi-yu, "Men psixolog pul ishlamoqchi, shuning uchun bu tushuncha muhim emas." Ayol keldi va suhbat jarayonida shu narsa aniq bo'ldiki, buni hamma muammosining sababi otasi bilan bog'liq ekan. Ya'ni u hozir turmush o'rtog'i bilan munosabati yaxshi emas, faqat qizi bilan emas, turmush o'rtog'i bilan munosabati yaxshi emas, ishdagi ish jarayonidagi odamlar bilan munosabati yaxshi emas. Misol uchun yoki o'zidan qoniqmaslik hissi juda ham kuchli. Va shu yerda bitta holat bo'ldiki, bu aniqlangan vaqtda otasi prokuror bo'ladi, juda ham qattiqqo'l bo'ladi. Otasi bilan muammo bo'lgan bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Otasi bilan muammo bo'lgan bo'ladi. Va ana shu vaqtda, ana shu jarayonda bitta savol bilan bu korreksiya qilinadi. Qanaqa? "Otam juda ham qattiqqo'l, meni urardi, hozir uni yomon ko'raman, o'ch olaman." Va savol berdim. "Hozirgi sizga ishlash hayotingiz sizga ma'qulmi?" O'ylab qaradi. Ya'ni ishingiz sizga ma'qulmi? "Ha, ma'qul. Meni juda ham ko'p odam hurmat qiladi, juda ko'p odam taniydi." "Nima deb o'ylaysiz? Sizni otangiz sizni urmaganida, sizni otangiz sizga qattiqqo'llik qilmaganida siz shu natijaga erisharmidingiz?" degan vaqtimda ayol o'ylab qoldi. Va javob juda oddiy bo'ldi. "Men bu haqida o'ylab ko'rmagan ekanman" deb javob berdi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni bir savol orqali u o'zidagi qancha vaqtdan buyon uni qiynab kelgan travmani, psixologik travmani, muammosini yechimini topdi. Anglash va tushunish orqali. Shunda ayol kulib yubordi-yu, "Ha, to'g'ri aytibsiz. Men bu tomonni o'ylamagan ekanman. Bu tomonni ko'rmagan ekanman" degan javobni berdi. Mana sizga oddiy misol. Shuning uchun biz bilishimiz kerak, ya'ni mijozlar bilan qanaqa holat bo'ladi. Albatta, inson o'ziga yuzlanish kerak. Insonda har qanday muammo bormi, u o'ziga yuzlanish kerak. "Mana bu muammoim sababi nimada? Mana bu muammoim qayerga olib boradi? Oqibati nimada? Sababi nimada?" degan savolni berish kerak. Bunda buni men nimaga o'xshataman, bilasizmi? Xo'p, sizga savol, tasavvur qiling. Sizda bosh og'riq bor, kuchli bosh og'riq bor. Nima qilasiz? Yo, oddiy inson deb ayting. Ko'rdingiz-a? Birinchi insonda muammo paydo bo'lgan vaqt u o'ziga murojaat qilish kerak. Tushundingiz-a? "Mani hozir boshim og'riyapti." Birinchi bosqich. "Mani hozir boshim og'riyapti. Boshim og'rig'iga yechim topishim uchun men nima qilishim kerak?" Bu birinchisi. Olasiz, dori ichasiz. Sizga keyingi savol. Dori ichdingiz, bosh og'riqlari to'xtamadi. Nima qilasiz? Ikkinchi murojaat qilishingiz holati, siz atrofingizdagi insonga murojaat qilasiz. Turmushga chiqqan ayol turmush o'rtog'iga yaqin bo'lsa, dugonasiga, onasiga murojaat qiladi, to'g'rimi? Erkaklar ayoliga murojaat qilishi mumkin. Va ikkinchi holat, yana boshqa dori oladi yoki shifokorga murojaat qilish kerakligini aytadi. Uchinchi bosqichda siz mutaxassisga murojaat qilasiz. Mana oddiy misol. Mutaxassisga murojaat qilgan vaqtingizda mutaxassis sizni muammoyingizni sabablarini aytadi. Sizdagi bosh og'riqlarni sababi mana bu, mana bu, mana bu. Ko'rdingiz-a? Ya'ni birinchi bosqichda siz murojaatni to'g'ri qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik ana shu vaziyatda o'ziga murojaat qilgan vaqti, misol uchun bo'ladi-yu, "Nima uchun mana boshim og'riyapti?" Murojaat qilishi ham o'zining tartibi bor. "Nima uchun mana boshim og'riyapti? Va men bosh og'riqlarimni yechimini topish uchun nima qildim? Nima qilishim kerak?" Ko'rdingiz-a? Eng muhimi murojaat to'g'ri bo'lishi kerak.
Bosh og'rig'i murojaat noto'g'riligi men bunaqa ko'raman. Boshi og'rib turgan inson o'sha bo'ladi-yu masalan, lorga borib anaqa olibdi, konsultatsiya olibdi yoki travmatologni oldiga boribdi. Ko'rsa, boshi og'riyotgan odam, misol uchun. Yoki uni nevropatologga borish kerak u. U psixoterapevtga murojaat qilish kerak, masalan. Xuddi shunday narsa. Demak, siz murojaatni to'g'ri qilish kerak birinchi o'rinda. Murojaat to'g'ri bo'ldimi, qolgan hammasi chiroyli bo'ladi. Keyin siz o'sha murojaat to'g'ri va noto'g'riligini qayerdan bilasiz? To'g'ri murojaat qilinganda sizda asos keltiradi. Bosh og'rig'ingizning sabablarini aytadi. Agar o'sha sabablar bilan sizda bosh og'rig'i sabablari to'g'ri keladigan bo'lsa, siz shu xatolarni qilgan bo'lsangiz, bu asosli bo'ladi. Agarda vrach, shifokor oldiga bordingizda, murojaat qilganingizdan so'ng dorini yozdi, qo'lingizga berdi. Sizda xato shunda bo'ladi. Nima dori ichganligingizni, nima uchun ichayotganligingizni bilmay turib ichayotgan bo'lsangiz agar, bu bilan bu muammoni siz yechim topmadingiz. Muammoni shunchaki bostirdingiz. Mana oddiy misol. Yaxshi. Nima savolingiz bor? Hozir nevropatolog keldingizda? Aha. Bosh og'rig'i. Da. Yo, bir totemizm bo'lmadi. Totemizm qila olmayman. Nima uchun? U o'zi totemizm bo'layotgan bo'lsa, uni otasini ilohiylashtirgan bo'lardim. Masalan, aytardim. Sani otang prokuror bo'lgani bilan, sani otang qattiqqo'l bo'lgani bilan odamlar otaga zo'r. Sanda shu ota bor. Odamlar misol uchun otani ulug'lash kerak. Ota xudodan kelgan. Ota xudo kabi deyish mumkin yoki ota bu ilohiylashtirish. Men onu otasını ilohiylashtirmadim. Shunchaki vaziyatga to'g'ri qarashi uchun men kerakli savolni berdim. Agar sani otang qattiqqo'l bo'lmaganida, men uni ijobiy tomonlarini ko'rsata oldim. Sani agar otang qattiqqo'l bo'lmaganida, sani otang urmaganida, sani otang sani baholaringni nazorat qilmaganida, maktabda nazorat qilmaganida, san qo'rqmaganingda otangdan, san shu darajaga erisharmiding? Masalan, ikkinchi tomoni bor. Ha, u erishi mumkin edi. O ehtimol undan da yuqori natijaga erishish mumkin edi. Mana vazifam uni o'tmishidan norozi bo'lish emas, o'tmishdagi bor yo'g'i bittagina plusni ham men unga ko'rsata olishim. U ko'rish kerak. Chunki o'tmish juda kuchli travma bu, unutmanglar. O'tmish har qanday yara, har qanday kuchli og'riq beruvchi bitta vosita. O'tmish unutib bo'lmaydi. O'tmishdagi hissiyotlar unutib bo'lish mumkin. Tushundingizmi? Otasini har safar ko'rganda u nimani his qiladi? Og'riqni his qiladi, yomon hissiyot, nafrat keladi otasiga nisbatan. Ota bo'lib menga mehr bermadi, ota bo'lib meni quchoqlamadi, ota bo'lib meni yaxshi ko'rmadi. Bu otamdan nafratlanaman. Boshqalarda qiziga o'xshab meni mehr bermadi menga degan so'zlarni aytadi. Otani faqatgina salbiy tomonlarini ko'radi. Mana oddiy misol. Bu esa sizga kerak emas. Otani ilohiylashtirmadim-man. Totemizmga ham yo'l qo'ymadim, misol uchun. İkincisi, shunchaki o'tmishdagi yomon travmalarni, yomon alamli holatlarni yaxshi tomonga o'zgartirdik. Keyin nima qildi? Bordi, otasi bilan gaplashdi, suhbatlashdi, kechirim so'radi qayerdadir. Bor yo'g'i shu otani qabul qilish orqali turmush o'rtog'i bilan munosabat yaxshi bo'ldi. Farzandlari bilan munosabat yaxshi bo'ldi. U aytadi, "Men bilmadim, oldin ularni har bitta qilgan ishidan jahlim chiqardi." Erini qorni katta bo'lgan misol uchun har safar uni ko'rib nafratlanardim. Erkakim shuna qorni katta bo'lib yuradim. Erkakda ham rangi qora bo'ladim. Rangi sali qorachadan kelishgan shu. Va o'zi aytibdi, avtomatik ravishda bu qanaqa bo'ldi, men bilmayman. Men erimni qabul qildim debdi. Mana sizga oddiy misol. Bor yo'g'i bittagina muammoni aniqlash orqali. Shuning uchun ilohiylashtirish kerak emas. Hech kimni. Hatto mana internetlarda bo'ladi-yu. Biror bir imomni ilohiylashtiradi. Insonni biror nimani ilohiylashtirdingizmi? Sizda aqlingiz uchadi. Tasavvur qiling, men biror bir imomni ilohiylashtirdim. Shunaqangi men uni hurmat qilaman, shunaqangi men unga sig'inaman. Uni aytayotgan har bitta xato, har bitta noto'g'ri gapi men uchun nima bo'ladi? Vojib bo'ladi. Men uchun bu hukm. Da. Filtr qilmasdan qabul qilaman. Agar u odam aytsa, siz jannatga erishishni xohlasangiz 10-chi tashdan o'zingizni pastga tashlasangiz deb aytayotgan bo'lsa, men hech o'ylamasdan shuni tashlayman. Bale, terroristlarda eng katta quroli bu psixologik ta'sir bu. Shuning uchun farzandlaringizni
fikrlashni o'rgatish kerak. Ularni hissiyotga qaram qilish kerak emas. Agar ular hissiyotga qaram bo'layotgan bo'lsa, ular hissiy qaramlikda o'sayotgan bo'lsa, agar bo'lmaydi bu. Ularda fikrlashi qobiliyati bo'lmaydi ma'lum bir yoshga yetgandan keyin. Kim ularni maqtasa, kim ularga yaxshi gapirsa, kim ularga qo'llab-quvvatlasa, ular shu bilan bo'ladi. Вот, мамунечка. Ходиш не бой. Bog'lam deganda o'zi nimani tushunasiz? Bog'lam bo'zi nima? Yo'q, bog'lash. Mali, toppa to'g'ri. Ona xursand bo'lsa xursand bo'ladi. Xafa bog'lamlikni siz aniq ko'ra oling. Bog'liq, bog'liqlik degani nima tushunasiz? Buni aslida ota-onalar manipulyatsiya qiladi. To'g'rimi? Manipulyatorlar bo'ladi. Ota-ona manipulyatsiya qilib bolasin. Men sen uchun jonimni berganman. Bilasanmi men qanaqa azob chekkanman? Bilasanmi men qanaqa o'stirganman seni? Bilasanmi men qanaqa qiyinchilikda ulg'aytirganman seni? Seni hayo, seni bilmaysan bu narsani. Seni qornida ko'tarib yurishim shunaqa azob bo'lgan, doktorlar seni o'ladi deb aytishgan. Lekin men kechmaganman seni. Sen uchun men jonimni berganman. Xudoga tavakkal. Bu o'zi bilmagan holatda bolasini manipulyatsiya qilyapti. Bog'lab olyapti bolasini. Bolada bu holat keyin avtomatik ravishda bo'ladi. Tushunyapsizmi? Avtomatik ravishda bo'ladi bu. Ya'ni o'sha manipulyatsiyani qurboni bo'ladi. Bola bog'liq bo'ladi. To'g'ri yo'nalish bo'lish uchun, to'g'ri yondashish uchun ota-ona aytish kerak. Bolam, menga suyanma. Men abadiy emasman. Men ham o'laman. Onang ham bu dunyoni tark etadi. Bu hech qachon hech kimga bog'lanma. Bog'liqlik yagona Allohga bo'lish kerak. Alloh tark etmaydi. Alloh xiyonat qilmaydi. U sendan yuz o'girmaydi. Birinchi bog'liqliging bu Allohga bo'lish kerak. Birinchi muhabbating kimga bo'lish kerak? Allohga bo'lish kerak. Bandaga bo'lish kerak emas. Shuning uchun ilohiylashtirish banda uchun emasmi? Tushunyapsizmi? Masalan, siz o'zingizni ilohiylashtirish, hozir ilohiylashtirish juda oson bo'ldi odamlarda. Birorta odam shuni kritika qilib chiqing. Birorta odam shuni yomonlab chiqing. Misol uchun kamchiliklarni aytib chiqing. Mana men psixolog bo'layotgan bo'lsam, men ko'raman. To'g'ri? Psixologlarni ko'ram, ular manipulyatsiya qiladi. Bitta muammoni katalashtirib ko'rsatadi, yechim bermaydi, sababini aytish mumkin, lekin yechimni bermaydi. Nima qiladi? O'ziga bog'lab oladi. O'ziga ushlab oladi. Og'riqli joyiga bitta tegadi, bo'ldi. Yuraverasiz. Ha, men problemam gapirdi. Xuddi mani o'zim problemam. Yechim nimada? Kelishingiz kerak. Kurs sotib olishingiz kerak. Vot. Men sizga aytayman so'ng. Shuning uchun bola fikrlashni o'rganish kerak. Bola tafakkur qilish o'rganish kerak. Davom etamiz amasa. Xo'p, yaxshi. Yam savol bo'ladi. Edip kompleks faqat olayotgan muhabbat emas, dadani o'qiyamiz. Bale, da. Lekin onalari ilohlashtirish kamdan-kam bo'lgan. Ha, qarang. Totemizm deb aytdi, Freud nazariyasi bo'yicha totemizm nimadan kelib chiqqan? Otalar ilohiylashtirilgan. Nima uchun bunday bo'ldi? Chunki o'g'il bolalar otalarga isyon ko'tarishadi. Tushundingizmi? Ha? Qarang, qiz bolada bu Freud nazariyasi bo'yicha Edip kompleksi qiz bolada ham bo'ladi. Bo'ladi. U otaga nisbatan muhabbati bo'ladi, onaga nisbatan nima bo'ladi? Rashq hissi bo'ladi. Onasini rashq qiladi, otasini rashq qiladi. Bo'ladi-yu, otasi bilan onasi yaqin o'tirgan bo'lsa, o'rtasiga tiqilib oladi. Bola o'zi bu bilan o'zini hissiyotlarini ko'rsatib beribdi bola. Aytmayapti, ko'rsatib beribdi. Menga e'tibor ber. Men seni o'rtangda bo'lish xohlayman. Menga e'tibor kam bo'libdi dedi. Ayasi nima dediki, qiz bolani tushunmasdan. Shu faqatgina meni oldimga tiqiladi-da shu. Hech sen meni qo'yma dadam bilan o'tirishimga. Hech sen meni qo'yma dedi mana, oddiy misol. Shuning uchun Edip kompleksi bo'lmasligi uchun birinchisida bolani o'zini hududi bo'lish kerak. Hududi, o'zini xonasi bo'lish kerak alohida. Bu xonada ota-onaning ovozini eshitish kerak emas bola. Masalan, keladi bolalar,
travma bilan keladi. Qiz bolalar keladi misol uchun. Yoki yosh bolachalar keladi, o'g'il bolalar keladi. Nima qiladi? Hali ham ota bilan onasini uyda bitta uyda uxlaydi misol uchun. Bola uxlaydigan vaqtda ham uni miyasi ong osti ochiq bo'ladi, uni bilasizlar. Ya'ni u informatsiyani qabul qiladi. Bolada shahvoniy mayllarni tez uyg'onishi sababi ham shunda bo'ladi. Qo'zg'aladi, chiqara olmaydi, bola kasal bo'ladi. Mana sizga oddiy misol. Bir nima? Bo'ldan davom etamiz. Kimdir keldi, qaraysizmi? Uchirsangiz ham bo'ladi. Xo'p, qarang.